Kichik biznes va xususiy tadbirkorlik iqtisodiyotni rivojlantirish, aholi bandligi va daromadlarini oshirishda muhim omildir. Ushbu soha vakillarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash maqsadida oxirgi 2,5 yilda Prezidentimizning 50 dan ortiq farmon va qarorlari qabul qilindi. Jumladan, tadbirkorlik faoliyatini davlat ro'yxatidan o'tkazish, turli ruxsatnomalar olish va boshqa ko'plab xizmatlar tartib-qoidalari soddalashtirildi. Bu borada qulaylik yaratish uchun Davlat xizmatlari agentligi va uning joylaridagi markazlari tashkil etildi. Davlat va tadbirkorlar o'rtasida doimiy muloqotni yo'lga qo'yish, ularning dardini eshitib, muammolarini kundalik hal qilish bo'yicha yangi tizim yaratilib, tadbirkorlik subyektlarining huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish bo'yicha vakil biznes ombudsman lavozimi joriy qilindi. Barcha hududlarda tadbirkorlar murojaatlarini qabul qilib, hal etishga ko'maklashadigan bosh vazir qabulxonalari tashkil etildi. Vazirlar Mahkamasi huzurida tadbirkorlik faoliyatini rivojlantirishni qo'llab-quvvatlash davlat jamg'armasi faoliyati yo'lga qo'yilib, unga 200 milliard so'm va 50 million dollar mablag' ajratildi. Tijorat banklari tomonidan tadbirkorlarga ajratilayotgan kreditlar hajmi oshdi. Bunday amaliy choralar o'z natijasini bermoqda. Kichik biznes mamlakat yalpi ichki mahsulotining qariyb 60%ni, sanoat mahsuloti hajmining 3dan 1ni, qishloq xo'jaligi mahsulotining 98%ni, investitsiyalarning yarmini ta'minlamoqda. Ko'pgina viloyatlarda eksportning 70-90% aynan kichik biznesga to'g'ri keladi. Joriy yilning 6 oyida tadbirkorlik subyektlari soni 60 mingtaga ko'paygan. Yig'ilishda ushbu ko'rsatkichlar islohotlarning dastlabki natijalari ekani ta'kidlanib, asosiy e'tibor joylarda uchrayotgan muammolarni hal etishga qaratildi. Bu ham bir tarixiy yig'ilish. Agar biz tadbirkorni qo'llab-quvvatlamasak, iqtisodiyot ishlamaydi. Kelgusi yil to'xtab qolamiz bu rivojlantirish. Biz katta marra oldik. Zaminimiz boy, odamlarimizni boy qilsa imkoniyat bor. Ishchi joy orqali daromad topish o'zimizning qo'limizda. Juda katta sabr, toqat, matonat, vatanga sadoqat bilan ishlasak natija bo'ladi. Shuning uchun bir haftada 3 kun tadbirkor bilan ishlash vaqt soati keldimi, yo'qmi? Bu yangi tizim. Yuragimda dardi bu, armonlarim bu. Xalqim yaxshi yashash kerak. Imkon bor. Kichik biznes sohasida faoliyatni vaqtincha to'xtatgan yoki ishlamayotgan korxonalar salmog'i yuqoriligicha qolayotgani ko'rsatib o'tildi. Joriy yil 1-iyul holatiga ko'ra bu ko'rsatkich Andijonda 40%, Qoraqalpog'istonda 30%, Namanganda 30% ni tashkil etgan. Tanlov asosida 4 mingta faoliyat yuritmayotgan korxona o'rganilganda, ularning 36% aylanma mablag'lari va kredit olish uchun garov bo'ladigan mulki yo'qligi, 17% yer va bino ajratish, qurilish va muhandislik tarmoqlariga ulanish uchun ruxsat olish masalalari hal etilmagani, qarzi ko'payib ketgani uchun faoliyatini to'xtatgani aniqlangan. Aslida bu muammolarning ko'pchiligini yer va bino ajratish, ruxsat berish masalalarini joyida hal qilish mumkin. Shu bois Prezidentimiz viloyat, tuman, shahar hokimlari va ularning birinchi o'rinbosarlari mutlaqo yangicha ishlab, 70% vaqtini hududda tadbirkorlikni rivojlantirishga sarflashi kerakligini ta'kidladi. Har bir viloyat, tuman va shahar hokimlari va ularning birinchi o'rinbosarlari faoliyatiga yangicha tashkil etilgan yoki faoliyati qayta tiklangan kichik korxonalar va ularda yaratilgan ish o'rinlari sonidan kelib chiqqan holda baho berib, rag'batlantirish bo'yicha yangi tizim joriy etish vazifasi qo'yildi. Baho berishda qo'shimcha mezon sifatida korxonalarning necha yil ishlashi, ya'ni yashovchanlik ko'rsatkichini kiritish taklif etildi. Ushbu ko'rsatkich rivojlangan mamlakatlarda keng qo'llaniladi. Masalan, Yevropa davlatlarida tadbirkorlik subyektlarining yashovchanlik davri o'rtacha 5 yilni tashkil etadi.
Afsuski yurtimizda bu ko'rsatkich 3 yilga ham yetmaydi. Xususan, respublikamizda 2016-yilda tashkil etilgan 32.300 ta korxonaning 40%, 2017-yilda 40.000 ta korxonaning 32%, 2018-yilda 53.300 ta korxonaning 18% o'z faoliyatini tugatgan. Ushbu ko'rsatkich Andijon, Buxoro, Surxondaryoda ancha yuqori. Vazirlar Mahkamasi, Adliya vazirligi, Iqtisodiyot va sanoat vazirligiga kichik biznes va tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha ishlarga baho berish, rag'batlantirish va chora ko'rish bo'yicha yangi tizimni joriy qilish vazifasi qo'yildi. Yig'ilishda Prezidentimizning Sirdaryo viloyatiga o'tgan haftada tashrifi doirasida Xovos tumanini tadbirkorlik hududiga aylantirish bo'yicha taklif etilgan yangi tashabbusini boshqa joylarda ham joriy qilish masalasi muhokama qilindi. Iqtisodiyot va sanoat vaziri boshchiligida tegishli idoralar rahbarlaridan iborat respublika ishchi guruhi har bir tumanning salohiyatidan kelib chiqib, qaysi yo'nalishlar bo'yicha kichik biznesni rivojlantirish yuzasidan takliflar ishlab chiqishi zarurligi qayd etildi. Ushbu takliflar asosida tadbirkorlarga ularni amalga oshirish, kredit, yer, bino, inshoot ajratish, infratuzilmaga ulanish kabi barcha masalalarda ko'maklashiladi. Video selektorda sanoat sohasidagi kichik biznes subyektlarining ko'pchiligi to'liq quvvatda ishlamayotgani tanqid qilindi. Bu muammoni hal etish uchun eng avvalo sanoat kooperatsiyasini keng yo'lga qo'yish zarurligi ta'kidlandi. Masalan, avtomobilsozlik va qishloq xo'jaligi mashinasozligi tarmoqlarini o'rganish natijalari kichik tadbirkorlik subyektlari va yirik sanoat korxonalari o'rtasida kooperatsiya deyarli yo'qligi oqibatida yuzlab million dollar valyuta o'zimizda ishlab chiqarilayotgan yoki ishlab chiqarsa bo'ladigan mahsulotlar va butlovchi buyumlarni import qilish uchun chetga chiqib ketayotganligini yaqqol ko'rsatgan. Eng achinarlisi, ayrim sanoat korxonalari kichik ishlab chiqaruvchilar u yoqda tursin, xaridorlar talabi bilan ishlashni ham bilmaydi. Shu bois, Iqtisodiyot va sanoat vazirligiga 10 ta yirik sanoat tarmoqlari, jumladan qishloq xo'jaligi mashinasozligi, elektrotexnika, qurilish materiallari, kimyo, avtosanoat kabi tarmoqlar korxonalari va kichik biznes o'rtasida sanoat kooperatsiyasini yo'lga qo'yish bo'yicha ko'rsatma berildi. Yig'ilishda tadbirkorlik rivojiga to'siq bo'layotgan yana bir muammo, loyihalarni joylashtirish uchun yer ajratish masalasiga alohida e'tibor qaratildi. Bu tizim hanuzgacha ochiq-oshkora ishlamayotgani tanqid qilindi. Shundan kelib chiqib, mutasaddilarga yer bilan bog'liq masalalarni idoralar bilan kelishish, binoni ro'yxatdan o'tkazish jarayonlarini tubdan soddalashtirish bo'yicha topshiriqlar berildi. Banklarning tadbirkorlik subyektlariga xizmat ko'rsatishini yaxshilash va ajratilayotgan kreditlar samaradorligini oshirish zarurligi qayd etildi. Hozirda tadbirkorlarning kredit olish uchun qilgan murojaati 3 bosqichda, ya'ni tuman, viloyat, respublika darajasida ko'rib chiqiladi. Respublika banki rozilik bermasa, tadbirkor kredit ololmaydi. Oqibatda bu jarayon ayrim hollarda 2 oydan 7 oygacha cho'zilib ketyapti. Shu bois banklarda kredit ajratish masalalarini 1 va 2 pog'onaga o'tkazish hamda 70-100 nafar xodim ishlaydigan filiallar o'rniga 10-15 nafar shtatdan iborat ixcham bank xizmatlari markazlarini ko'paytirish lozimligi ta'kidlandi. Tadbirkorlarning kreditlar foiz stavkalari yuqoriligi yuzasidan bildirgan fikrlari muhokama qilinar ekan, kreditlar bo'yicha kafolat berish va foizlarni qisman qoplash maqsadida tashkil qilingan tadbirkorlik faoliyatini rivojlantirishni qo'llab-quvvatlash davlat jamg'armasi ishini kuchaytirish muhimligi ko'rsatib o'tildi. Yig'ilishda sud tizimining kichik biznes subyektlari murojaatlariga yondashuv masalasiga ham e'tibor qaratildi.
Ma'lumki, xorijiy tajribada 70% nizolar sudgacha hal etiladi. Chunki ishlarni sudda ko'rib chiqish katta xarajat va ko'p vaqt talab etuvchi jarayon hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan tadbirkorlar bilan bevosita ishlaydigan davlat idoralarida nizolarni sudgacha hal etish tuzilmalarini tashkil etish zarurligi ta'kidlandi. Yig'ilishda muhokama qilingan masalalar yuzasidan mutasaddi vazirlik va idoralar rahbarlari, hokimlar so'zga chiqdilar.